Assalomu alaykum barchaga. Ravshan TV kanalini qadrli obunachilar. Do'stlar, bugungi videomizda ko'p odamga foyda bo'ladi. Yahyo bey akam uyimizga keldilar, chiroyli qilib shunaqa dimaxot ochib beryaptilar. Video davomida ko'rsalaring, ma'lumotlarni berib o'tamiz. Ormay aka, charchamayapsizmi? Salom to'yinglar aka, rahmat. Xo'p, hozir bu asosiy dimaxot ochish, ha bunda aka. Dimaxot mexanizasi trubalariga. Aha, yanachi. Gazlar vichkalariga teshiladigan apparat. Chiroyli qilib berilaveradi. Xo'p, bu razmerlar qanaqa bo'ladi aka, bu katta kichikli? Razmerlarimiz har xil. 40lidan boshlab 400 gacha razmer bor. Kattalari ham bor. Kattalari bor. Aha, teshayotganingizda bu betonga zarar yetib qolmaydimi aka? Yo'q, yo'q aka, betonlarga nimalar ziyon berilmaydi. Bir xilda o'zini holatda kesib olinadi. O'zini holatda kesib olaveradi. Buni bitta chiqaring chekan. Remonti bor joylarga ziyon bermaydi. Ha, remonti bor joylarga ham ziyon bermaydi, to'g'rimi? Yo'q, yo'q. Mana do'stlar, mana ichini ko'rsalaring ham bo'ladi. Mana ko'rinayotgan bo'lsa, mana tekis qilib, silliq qilib kesib oladi. Kesib olar ekan mana. O'zini holatda kesib oladi. Aha, o'zini holatda tekis qilib kesib chiqaraveradi. Aha, mana. Xo'p, agar telefon qilishadigan bo'lsa, qatlarga borib qilib beraverasiz aka, shu Farg'ona bo'yicha qilib yuborasizmi? Xohlasa ham yo'qqa chiqib yuboramiz. Farg'ona, Toshkentda aka ukalarimiz bo'lsa, zakazga qarab turib, zakazga qarab, abiyomga qarab chiqaraveradi. Ha, abiyomga qarab turib, joyiga qarab qilib beraveradi, deng. Qilaveradi. Aha, mana do'stlar, mana shuna holatda tekis qilib olib chiqib berar ekan kesim mana. Qaranglar. Bitonlaringa ham umuman zarar yo'q ekan. Tosh boshlari ham jildirib qo'ymaydi dedingiz aka. Xohlasa bir xilda tekis qilib kesiladi. Toshlari ham jilmaydi? Yo'q, yo'q, toshlar ham berilmaydi. Bu haligi qo'lda perforatorda teshgandan bu ancha chiroyli chiqaradi. Chiroyli chiqadi. Ham ziyoni yo'q. Bitonlarga ziyoni tegmaydi. Hamma tomonlama qulay bo'lar ekan-da. Hamma tomonlama to'g'ri. Mana do'stlar, akamiz chiroyli qilib shu apparatni chiroyli qilib beryaptilar mana. Xo'p, narxi qanaqa bo'ladi aka? Narxi o'la endi joyiga qarab, sharoit nimasiga qarab qilinadi. Betonning katta kichikligi bor, har xili bor. Ha, holatiga qarab turib kelishgan holda qilib beriladi. Kelishgan holatda. Ja qimmat bo'lsa aka, xudo xolasa. Yo'q, qimmat nima bo'lsa. Aha, chiroyli qilib beriladi. Mana asosiysi do'stlar, bu devoringizga umuman zarar yetmas ekan, betoningizga mana tekis qilib kesib olib chiqib berar ekanlar mana. Bizikini hozir qilib beryaptilar. Pol qoqilyapti. Pol qoqilgandan keyin o'zingiz bilasizlar, dimaxot qilish kerak. Agar dimaxot qilinmasa, pollar chirib ketadi. Shuning uchun akamiz mana chiroyli qilib beryaptilar. Nomerlarni qoldiraman. Yana ham ma'lumotga ega bo'lmoqchi bo'lsalaring, bemalol telefon qilsalaring, chiroyli qilib beradilar.